Hammaga salom. Bugun 3-chi darsimizda o'rganadigan narsamiz bu telefonlardan SMS ketmay qolishini o'rganamiz. Ya'ni telefonda puli bo'lib turib, SIM kartada SMS ketmasa, bu uchun qiladigan ishimiz har qanday telefonda bo'ladi, oddiy telefonda ham SMS ga kiriladi. Bu yerda 3 ta nuqta bosiladi. Ya'ni nastroykasiga kirilib, bu yerda tak, dополнительные kiriladi. Va SMS tanlanadi. SMS mana bu yerda center sapshini turibdi, mana pastda. O'sha kirilib. Masalan, Ucell bo'lsa, 93lik 019 4.0 Ucellning kodi bu. Xuddi shunga o'xshash, qanaq kompaniya bo'lsa, o'zining kodi bo'ladi, internetdan ko'riladi. O'sha teriladi, masalan, men Uzmobile'da 139 0102 xuddi shunaqa terilib, ustanovet bosiladi. Va SMS yuboriladi.